Har bir inson o'z orzular ro'yobini farzandida ko'radi. Ayniqsa, bolajon xalqimizning barcha istaklari, maqsadlari, hayotining mazmuni o'g'il-qizlarning kamoloti baxti bilan chambarchas bog'liq. 2021-yilning ilk soatlarida yurtimizda 1105 nafar chaqaloq dunyoga keldi. Eng ko'p chaqaloq Farg'ona viloyatida tug'ildi va ilk egizaklar ham aynan Farg'ona viloyatida dunyoga keldi. Birgina Toshkent shahridagi prenatal markazda 11 nafar bolajon dunyoga kelib, ana shuncha oilaning quvonchiga quvonch qo'shdi. Muxbirimiz Mehribon Muhsinova ular bilan tanishib keldi. Qadim zamonlarda bir podshoh chinakam baxtning kalitini izlab yo'lga otlanibdi. Tog'lar va o'rmonlar, adirlar va qirlardan qidiribdi. Keyin xorib charchab uyiga qaytsa, homilador ayolining ko'zi yorib farzandli bo'lgan ekan. Shunda u farzandiga qarab bir narsani anglabdi. Baxtning haqiqiy kaliti farzandi ekanligini. Chaqaloq yig'isi bu tiriklik ramzi. Chaqaloq yig'isi chin ma'noda quvonch madhiyasi. Ularning mana shu yig'isini necha-necha intiq qalblar oylar, yillar davomida mushtoq bo'lib kutadilar. Chaqaloqlar esa bir lahzaning o'zida mana shu mushtoqlikni baxtga alishtiradi. Mana shunday quvonchli onlarni ota-onasiga hadya etgan 2021-yilning ilk chaqalog'i o'sha soniyalarning o'zida kamera obyektivlariga muhrlandi. Mana bugun Sirdaryo viloyat prenatal markazida sog'lom o'g'il bola chaqaloqimiz dunyoga keldi. 2021-yil 00:30 da. Oyjonisi tabriklayman o'g'il bolachingiz bilan. Rahmat, hammamiz. Katta yigit bo'lsin. Birinchi chaqalog'imiz 00 dan 30 soniya o'tganda tug'ilgan bo'lsa, Toshkent shahar perinatal markazida dunyoga kelgan o'g'il chaqaloq esa 00 dan 20 daqiqa o'tganda tug'ilib, ikkinchilikni qo'lga kiritdi. Bu bolajonlar yangi yildan elchi, jarchi bo'lib keldilar. Yangi yil arafasida ona bo'lish baxti muyassar bo'libdi. Taassurotlar qanday? Qanaqa his-hayajonlar ko'nglingizdan o'tmoqda? Taassurotlarim zo'r. Xursandman, Xudoga shukr, Allohga shukr, avvalambor farzandimni bag'rimga bosib oldim. Nechinchi farzandingiz? Ikkinchi farzandim. Bu qizaloqning ismi esa Xadicha Bono. U ham yangi yilning ilk tongida dunyoga keldi. Onasining quvonchi esa olam-olam. Onalik baxti eng yaxshi his dunyodagi. Hech qaysi his bunaqa bo'lmaydi. Adashmasam, bu meni birinchi bolam. Qo'li yengil, shifokorlar tufayli menam bo'laman. Xudoga shukr, yaxshi biz. Hech qanaqa qiyinchilik ko'rmadik. Ilohim har bir oilaga mana shunday baxt tilayman. Yangi yilda doim omad keltirsin. Inshaalloh 2020da ushalmagan tilaklarimizni 2021da amalga oshiraylik. Shahar perinatal markazida yangi yil davrida 111 ta xodim o'z xizmatini davom ettirdi. 11 ta tug'ruq sodir bo'ldi. 11 ta farzandimizdan 6 tasi qiz, 5 tasi o'g'il. Birinchi tug'ilgan chaqalog'imiz o'g'il bo'ldi bugun. Umr bilan bergan bo'lsin. Hamma chaqaloqlarimiz sog'-omon bo'lsin. Farzandlar, bugunimizga quvonch, ertangi kunimizga ishonch beruvchi mo'jiza. Farishta misol bu murg'ak qalblar dunyoga shunchaki kelmagan. Ular buyuk kelajak davomchilaridir. 1 yanvar 2021 yil soat 8 gacha bo'lgan jarayonlar to'g'risida, raqamlar to'g'risida gapirmoqchiman. Bugun kunda respublikamizda 216 ta tug'ruq muassasalari ayollarga va go'daklarga xizmat qilyapti. Farg'onada eng ko'p chaqaloqlar tug'ildi, Andijonda 2-chi o'rin, Namanganda 3-chi o'rin, 1105 ta chaqaloq dunyoga keldi. Ulardan 506 tasi o'g'il va 599 tasi qiz. Demak, qizlarimiz bu yil ko'p bo'ldi, yilimiz barakali bo'lishidan darak beradi. Qanchadan qancha baxtli lahzalarga guvoh bo'lgan tug'ruqxona yo'laklaridan o'tar ekanmiz, farzand eng oliy mukofot ekanligiga yana bir bor guvoh bo'ldik. Uning nafaqat kulgulari, balki yig'is ham olam-olam quvonch ato etadi. Ilohim har bir xonadonni mana shunday mukofot bilan siylasin. Mehribon Muhsinova va Nurullo Xayrullayev, yoshlar.